Nargiza? Qani abla, qoch yo'limdan. Siz bilan hamkorlik qilish niyatidaman. Siz haqingizda eshitdim. Katta loyihalarda ishlar ekansiz. Azizga nima qildingiz? U qochib ketdi. Men uni ko'rmadim. Qanaqasiga? Meni qalbimda nimalar o'tayotganini bilasizmi? Tasavvur ham qila olmaysiz. Seni juda ham sog'indim. İltimos, yanımga qayt. İşlarim bilan yurgandim. Uyga kel. Muhim gap bor. Bu musibatlarni ko'tarib yashash uchun nima qilay? To'g'risini aytaymi? Bolam, albatta to'g'risini aytasan, nima bo'ldi? Evaziga kompaniyani garovga qo'ygan ekan. Nima? Qanaqasiga dedi? Assalomu alaykum, oyi. Ya assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Mardon aka? Osiyoni bizdan qarzi bor. Shuni qaytarish kerak. O'shani muhokama qilayotgandik. Jasur, nima qilyapsan? Hujjatlar bilan tanishib chiqyapman. Ey, qozoyin kelib qolsa, nima bo'lishini bilasanmi? Dada, bu yerda amakimning qarzi katta miqdorda ekan. Shuncha pulni qayerdan olmoqchisiz? Shu haqida hozir gaplashish shartmi? Kechasi bilan o'ylab chiqdim. Men ham o'ylayapman. Assalomu alaykum. Ota bolalar? Kim Farida? Nima qilib o'tiribsizlar bu yerda? Ayishga ketmaysizlarmi? Hozir ketmoqchi bo'lib turgandik, Faridaxon. Ota bolajay yolg'iz o'tiribsizlar. Jasur, nimani yashirding? Hech nimani. Hozir kelganimda nimandir bekitding-ku, hujjat emasmidi? Shunchaki raqamlar yozilgan hujjatlar, oyi. Shunaqami? Ha, unda ko'rsa, bitta ko'raylik. Kechadan beri shuni tutasizlar. Nima bor ekan ichida? Biz ham ko'raylik, bilaylik. Dadajonisi? Ko'rsat. Xo'p. Mana, ko'ringchi. Ko'ring, ko'ring. Tushunasiz-ku siz. Oddiygina raqamlar ekan. Buni nimasini yashirding? Men nima dedim? Ha, shu ekan-ku. Bo'pti, bo'lmasam yuringlar. Sizlar uchun chiroyli ovqatlar tayyorlab qo'ydim. Yo'q, yo'q. Somsa ham pishirib qo'ydim, qo'llarim o'ynatib. Oho. Faridaxon biz uchun somsa pishiribdilar. Nima? Jasur, sen ham tezroq chiq. Qani? Somsa pishgan bo'lsa. Jasur ham tursin. A, chiqadi deb yop qol somsa. Qani? Senguchi choy damlab tur. Xo'p. Xo'p. Hozir tushamiz orqaga. Tezroq chiqinglar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ey. Men senga nima degandim? Ha? Sal qoldi. Nega buncha qo'rqayapsiz, dada? Ey. Oyini Zarina bilan aloqalari yaxshi emas. Agar bu haqiqatni bilib qolsa, hamma joy rasvo bo'ladi. Xo'p. Men qara. Bu ikkalamiz o'rtamizda qolish kerak. Abba, yur Jasur. Hozir yana qaytib kiradi. Tur. Thank you.
Men hali Umarni qo'lga olib, yo'rg'imda yurg'izaman. Uni boyliklari meniki bo'ladi. Niyatimga albatta yetaman. Umarga tegsam, Afruzadan ham qasos olaman. Maqsadimga yetadigan kunlarimga oz qolyapti. Kimsan? Mardonni tanisanmi? Hech qanday mardonni tanimayman, qo'yvor. Yolg'on gapirma. Aldama. Sen mardonni laychasan, shunaqami? Mardonni tanimayman deyapman-ku, qo'yvor. Seni xo'jayining mardon. Behruzog'ani tanisan, shunaqami? Ikkalamizni qo'lga olib qiynagan o'sha mardonmidi? Gapir. Yaxshilikcha gapirmasang, unda o'lasan. Mardonni barcha kirdikorlarni oshkor qilishim kerak. Xalasiz o'ldirgani uchun qamoqxonada o'tirib javob beradi. Uni boshiga it kunini solaman. Yo'q. Mardon qamoq bilan qutulib qola olmaydi. U qaqshatgan odamlarning xunini to'lash kerak. Shunday narsa o'ylab topayki, u qilgan ishlaridan bir umri afsuslansin. Gapir dedim senga. Gapirasanmi yo'qmi? Bo'pti. Aytaman, faqat mana buni ol. Nima qilishni o'rgatma menga. Bizni qo'rqitmoqchi bo'lgan odam kim? Gapir. Mardon. Aniqmi? Ha, aniq. Ol mana buni. Menga qara. Ikkalamiz ko'rishganimizni hech kim bilmasin. Eshitdingmi? Hattoki Mardon ham bilmasin. Tushundingmi? Xo'p. Tushundim. Yaxshi. Niyating nima seni? Nima? O'lishdan qo'rqyapsanmi? Qo'rqma. Seni o'ldirmayman. Bundan buyog'iga qadamingni o'ylab bos. Biz bilan o'ynashma. Tushunarli-ya? Xo'p. Amerikadagi ishlaring yaxshimi? Otangni janozasiga ham kela olmading. Keganim bilan nima o'zgarardi? Bu nima degani? Otangni oxirgi marta bo'lsa ham ko'rarding. Tobutda yotganda xayrlashardi. Axir yolg'iz farzandimizsan. Dadam ham, siz ham meni farzand deb qabul qilmagansizlar. Bu gapni qayerdan olding, o'g'lim? Oyi, men musofirchilikda yashaganimda biror marta qaytib keldi deysizmi? Yo'q. Chunki o'qishing bor edi. Baribir ham qayta olmasding-ku. Bahona qilmay, oyijon. Sizlarga faqat pul, boylik yortirish qiziq.
Men hech qachon qiziq bo'lmaganman. Samir, adashyapsan o'g'lim. Biz boy bo'lsak, sen yaxshi yashaysan. Seni baxting, kelajaging uchun dadimlar harakat qildik. Mana bu uy-joylarni kim uchun qurdik? Men uchun emas. O'zingizlar uchun qurgansizlar. Meni ham, o'zingizni ham aldamang, oyi. Sizlar boylik to'plash dardida yashagansizlar. Bas qil, bo'ldi. Onangga shu gaplarni gapiryapsanmi? Boshqa kimga gapirishim kerak? Yo meni ukam, singlim bormidi? Ayting. Dadam o'ldi. Faqat siz qoldingiz. Mana bu ichimni tirnab kelayotgan gaplarni kimga gapiryapsiz, oyi? Dadang bilan meni aybdor qilish adolatdanmi? Bolani dunyoga keltirib qo'yib, befarq bo'lish joyi. Bu adolatdanmi, ayting? Siz juda ham aqlli, uddaburon, ko'p ko'rgan ayolsiz. Gapiring, oyi. Mana bu yurak mehr bilan to'lish kerak emasmidi aslida? Lekin u bo'mbo'sh, oyi, bo'mbo'sh. Shu adolatdanmi? Hammasiga kim aybdor? Men aybdormanmi? Dada, oyi deb talpinganimda, mehr qo'llarimni cho'zganimda, qo'llarim havoda qolib ketgandi-yu, oyi. Shunga kim aybdor? Siz bilan dadam emasmi? Aniqladingmi? Aniqladim. Haqiqatan ham u Mardon aka. O'zim ham sezgandim. Demak, u menga qarshi hujum boshlabdi-da. Lekin nima uchun? Xo'jayin, uni qo'lidan hamma ish keladi. To'g'ri aytasan. Shuncha vaqtdan beri menga tahdid qilib kelyapti. Bir amalla bundan qutulish kerak. Menga hamkor bo'lib, niqob kiyib yuribdi. Mug'ombir. O'rtangizdagi adovat kuchayib ketayotganga o'xshaydi. Kim biladi? Aslida meni unga dushmanligim yo'q. Mardonni menga qarshi chiqishiga nima sabab bo'lganini aniqlash kerak. Meni hali qanaqaligimni bilmaydi u. Dushmanlik qilib yashayveraman deb o'ylaganda. Ichqori odamlar boshqalarning ham hayotini zulmatga aylantirishga qiziqishadi. Arqonni uzun tashlab qo'yaylik-chi. Nima bo'lar ekan? Menga qara, Kamron. Bu haqiqatni qayerdan bilding o'zi? Unga ishlaydigan yigitni suhbatga oldim. Hammasini aytib berdi. O'sha Galvarsga ayt. Haqiqatni biz bilganimizni Mardonga aytmasin. Men uni zimdan kuzataman. Xo'p. Kerak bo'lsa, bilib qo'ysin. Unga shunaqangi zarba beramanki, o'zini o'ngla olmay qoladi. Tushunarli. Senga ruxsat. Xo'p. Mardon. O'rtamizda katta kurash boshlanadi shekilli. Meni chet elga ketishim sizlarga qo'l keldi. Hech nimaga aqli yetmaydigan yosh bola xalaqit bera olmaydi. Darrov qutulgansizlar, qo'ygansizlar. Samir. Qancha odamlarni bolasi Amerikaga ketishni orzu qiladi. Lekin men orzu qilmaganman, oyi.
Men doim sizlarning oldinglarda bo'lishni orzu qilganman. Sizlardan uzoqlashishni emas, oyi. Aksincha qalban yaqin bo'lishni xohlaganman. Lekin sizlarchi, meni ko'ksimdan itardinglar. Shuncha darding bor ekan. Nega vaqtliroq aytmading? Oyi. Siz biror marta o'g'lim, orzularing nima deb so'raganmisiz? Yo'q, so'ramagansiz. Begona yurtga ketayotganimda cho'ntagimni pul bilan to'ldirgansiz. Meni sog'inmagansizlar. Siz shunchaki dadamni yo'qotganingizdan keyin yoningizda kimdir bo'lishini xohlagansiz xolos. Samir. Samir o'g'lim. Men seni yaxshi ko'raman. Hamma ham bolasini yaxshi ko'radi. Lekin u kutgan mehrini bera olmaydi. Tilda yaxshi ko'raman deb aytish mumkin. Lekin qalbimiz bo'ladi. Qarang oyi. Biz oilamizga nima yetishmayapti? Mehr emas moyi. Balki haqdirsan. Lekin nima ham qila olardik? Bu taqdir. Taqdirga to'nkab qo'yavermang. Amakim, kenayam bilan kompaniyani tortishganlaringiz ham taqdirdanmi? Ha? Siz dadamni aynitgansiz. Halovatimizni buzgansiz. Meni shunchalar yomon ko'rasanmi? Bilmadim, oyi, bilmadim. Mana bu yerim bo'mbo'sh. Ichida na mehr bor, na boshqa narsa. Hozir men o'zim tushunmayapman. Otamni yo'qotdim. Lekin hech ham musibatni his qilmayapman. Nima uchun bilasizmi? Chunki otamni borligini his qilmaganman. Bizni kechir bolam. Kechirim so'ramang. Kechirim o'tgan yillarni ham, odamlarni ham qaytarib bera olmaydi. Faqat singan yuraklarga biroz taskin bo'lishi mumkin. Lekin menga taskin kerak emas, oya. Bilasizmi, oya? Chunki men butunlay boshqa odam bo'lib kelganman. Endi men hammasini o'z qo'limga olaman. Otam bir umr intilgan kompaniyani ham, boyliklarni ham. Meni maqsadim shu. O'g'lim, sen otangni qasosini olishing kerak. Uni o'ldirishdi. Tiriklayni yo'q qilishdi. Mayli. Qasos olaman. Lekin otamni yaxshi ko'rib, ularning o'g'li bo'lganim uchun emas. Bir begunoh insonni nohaq to'kilgan qon uchun. O
Umar'ın toyunu başlaşmamız gerek. Oğlumunu tezroq uylantırsam deyman. Hanım, şu Umar'ı cüde başkaca yakışık orasız dey. Bilmesem. Ozu yaşlıgıdan fiili yakışı. Akıllı, basık, hammaga mehriban, başkaca. Gece karasam sıkılıp oturuptu. Nimaga? Tinchlikmi? Uylanışını oylabdi. Ha. Oyla bu katta hayot. Shuni o'ylaganda. Bu ishda tavakkal qilib bo'lmaydi. Albatta. Yetti o'lchab bir kes deyishgan-ku. To'g'ri. Oysha, tanlagan qizi o'ziga mos. Chiroyli, tarbiyali. Bechorani ota-onasi yo'q ekan-da faqat. Ha, erta yetim qolgan ekan. Demak, qiyinchilikni ko'rgan. Hayotni oq-qorasini anglagan. Xudo xohlasa o'g'lim bilan baxtli bo'ladi. Ilohim, niyatingizga yetding, xonim. Aytganing kelsin. Esizdami, Sarvar kichkinaligida suvdan qo'rqardi. Ha. Umar qo'rqmasdi. Akasini bassenga sidrab ketardi. Esimda, esimda. Hozir Sarvarga aytsam, hech ham tanimaydi. Ha. Lekin janjalni har doim Sarvar boshlardi. Esingdami? Ha. Ko'z oldimizda bolalar bir pasta kap katta bo'lib ketishdi. Nimasini aytasan? Vaqtlar uchyapti. Hali ikkita qizim turibdi. Ularni ham vaqtini ko'rsam deyman, Oysha. Xudo xohlasa ko'rasiz. Xudo xohlasa. Birgalikda ko'ramiz. O'zing to'yimizda xizmat qilasan, o'zing bosh bo'lasan. Nasib qilsin, o'sha kunlarga yetaylik, xonim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Namuncha hayallading. Uzr xo'jayin. Ranging oqarib ketibdi. Tinchlikmi? A? Nega ranging oqarib ketdi deyapman? Mashinamni ozgina turtib oldim. Shunga bo'lsa kerak, ozgina qo'rqib qoldim. Mashuchali aqling yo'q. Bor. Shosh kerak emasda. Aytganim bajardingmi? Ha. Analiz javoblari ertaga tayyor bo'ladi. Yaxshi. Nargiza nima bo'ldi? Uni hali topa olmadim. Bugun seni vazifang. Shu bilan shug'lanasan. Vaqti ketkizma. Nargizani nima ish qilishdan xabardor bo'lib turishimiz kerak. Har bitta bosgan qadamidan. Xo'p bo'ladi. Uni topishim bilan sizga xabar beraman. Sezyapsanmi? Oxirgi paytlar ancha imillayapsan. Uzr xo'jayin. Ishlarga o'zing ko'z quloq bo'lib tur. Bor. Xo'p. Yolg'on gapirdi. Negadir shubhali. O'zi bu dunyoda o'zingdan boshqasi do'st bo'la olmas ekan. Rahmat. Sağ bo'ling. Thank you.
Afroza, ho, senden bir narsa so'ramoqchi edim. Mayli, so'ra. Haligi Jasur bilan yarashdinglarmi? Yo'q. Menimcha endi u bilan yarashmasak kerak. To'g'risi, uni sevgisi oyog'imga sirtmoq bo'lishi mumkin. Bu nima degani? Muhabbat ham sirtmoq bo'ladimi? Sen muhabbat deb aytayotganing men orzu qilgan tuyg'u emas. Balki muhabbat yopinchig'ini yopib olgan hayvoniy istak bo'lishi mumkin. Makkor bo'riyam o'ljasiga erishib bo'lgach ustidagi yuvosh qo'y terisini tashlaydi. Tishlarini g'ichirlatadi. O'ljasini tilka pora qilish uchun shaylanadi. Asl yuzini namoyon qiladi. Undan o'z ehtiyojini qondirib bo'lgach esa hech qanday afsuslanmasdan uni uloqtirib ketaveradi. Bechora o'lja esa tuproqda ham qadrsizlanib qoladi. O'zingni shunchalar qadrsiz deb bilasanmi? Yo'q. Men o'lja bo'lmasligim kerak. Har bir aytilgan shirin so'z yolg'on bo'lishi. Har bir kulib qaragan chehra esa soxta bo'lishi mumkin. Juda ham ehtiyotkor bo'lib qopsan. Bu nimadan darak berishini bilasanmi? Nimadan? Jasurni butunlay esdan chiqarmaganingdan. To'g'risini aytaver. Qalbingning bir chekkasida bo'lsa ham, uni o'rni bor-a? Bilmadim. Lekin bir kun kelib uni aniq unutaman. Afroza, sen o'zing uchun to'g'ri bo'lgan ishni qil. Qalbingga quloq sol. Shunda hech qachon yo'lingni adashmaysan. Rahmat. Afroza, balki unga yana bir imkon berib ko'rarsan. Kerak emas. Men boshqa tuyg'ularga berilishni xohlamayman. Mayli. O'zing bilasan. Kepsa. Xush vaqt bo'ling. Zarina opa, siz oldingizga yordam so'rab keldim. Qanaqa yordam? Bilaman. Sizning ham boshingizga og'ir musibat tushgan. Men ham boshimga shunday musibat tushgan. Aziz yo'qotdim. Mardon uni o'ldirdi. Anu, doim sen bilan yuradigan bolami? Men uni qamatmoqchi edim. Militsiyaga ham bordim. Lekin unday qila olmadim. Nima uchun? Nega qaytding? Uni puli ko'p. Balkim, ularni ham sotib olishi mumkin. Mardon doim suvdan quruq chiqqan. To'g'ri o'ylabsan. Uni qamatishing uchun qotillikni isbotlab berishing kerak.
Mana menam dalilim yo'q bo'lgani uchun indamay o'tiribman. Menga qara. Aziz jasadi qayerdaligini bilasanmi? Yo'q, bilmayman. Unda militsiyaga borishni foydasi yo'q. Lekin qo'limda Mardonni yo'q qiladigan hamma dalillar bor. Uni hamma kirdikorlarini bilaman. Hammasidan xabarim bor. U tuproqqa tushgan zarradek yo'q bo'lib ketish kerak. Nargiza, sen nega bunchalik Mardondan nafratlanasan? Tushunmayapman. Azizi o'lim uchunmi? Ha. U meni eng yaqin do'stim edi. Mardon Azizni onasini ham o'ldirgan. Meni ham oilamdan ayirgan. Pastkashligini qarang. Bizni yetim qildi-da. Keyin rahmi kelib boshimizni siladi. To'g'ri. U sizlarni katta qilgan. Lekin bular uni o'tmishdagi qilmishini oqlamaydi. Uni qo'llari qonga belangan. Men bularni hammasi uchun o'ch olishni xohlayman. Buning uchun faqat siz menga yordam bera olasiz. Mardon nega menga dushmanlik qilyapti? Aslida kim bu iflos? Maqsadi nima? Maqsadi meni yo'q qilishmi? Hammasini tagiga yetishim kerak. Hammasini. Hormi, salom alaykum. Va alaykum assalom. Bitta shib ich. Dada. Ke. Nima o'ylanib o'tiribsiz? Hech nima, o'zim shunchaki. Dada, sizga o'zi bir narsa aytmoqchi edim. Gapir. Ikrom Zamonov degan bir biznesmen keldi. Biz bilan hamkorlik qilmoqchi. Kim ekan u? Viloyatdan. Firmasi bor ekan. Endi Toshkentda ham biz bilan ishlamoqchi bo'lyapti. Taklifi bilan tanishib chiqdim. Yomon emas. Senga ma'qul keldimi? Shunaqa desam bo'ladi. Biznes planlari menga yoqdi. Shuni siz bilan maslahatlashgani keldim. Bilmadim. Bu haqda o'ylab ko'rish kerak. To'g'risi hozir yangi hamkor to'g'risida bosh qotirishga vaqtim yo'q. Bu haqda keyin gaplashamiz. Men xonamga bora qolay. Zarina opa, siz Mardonni yaxshi bilasiz-ku. Uni birgalikda yo'q qilaylik. Bu yo'lda birlashsak hech kim bizni yo'q qila olmaydi. Nargiza, hozir sen alamzadasan. O'zingga kelib olishing kerak. O'zimga kelgan taqdirimda ham bu niyatimdan qaytmayman. Mardonni qilmishlarini kechirib bo'lmaydi. To'g'ri qaror qabul qilibsan. Uni yo'q qil. Lekin buning uchun hayotingni xatarga qo'yishing shartmi? Hammasiga tayyorman. Shundoq ham bir umr xatar ichida yashadik-ku. Aziz meni qo'llardi. Hamisha yonimda bo'lardi. Avaylardi. Endi esa u yo'q. Mardon uni qanday azoblab o'ldirgani noma'lum. Aziz xato qilgandir. Nima bo'lganda ham u o'lmasligi kerak edi.
Men uni shu qo'llarim bilan bo'g'amanda. Azizni o'ldirgan uchun javobini so'rayman. Unga kuching yetarmikan? Shuning uchun ham birlashishga keldim. Siz menga yordam berasiz. Hozir meni ishlarim bor. Oye? Nargiza, tanish. Bu meni o'g'lim, Samir. Siz o'g'lingiz bormi-da? Ha. Borligini hech kim bilmasdi. Hammadan yashirilgan o'g'il qaytib keldi. Men ismim Nargiza. Tanishganimdan xursandman. Uzuri, suhbatlaringa xalaqit berib qo'ydim. Zarina opa, u rostdan ham o'g'lingizmi? Nima ishonmayapsanmi? Bunaqa katta o'g'lingiz bor deb o'ylamagandim. Salom. Yaxshimisiz? Yaxshi, o'zing yaxshimisan? Rahmat. Bugun ishlaringiz ko'p bo'lmasa, birorta kafega boraylik. Ishlarim kam bo'lgan kun bormi-ku? Bilib turib so'raysan. Jasur, ish tugamaydi. Ha, odam o'zi uchun ham vaqt ajratish kerak-ku. Bugun kechqurun ovqatlangani boraylik. Ozgina ishdan ham chalg'irdingiz. Nima dedingiz? Bugun ishdan kech chiqaman. Vaqtim bo'lmaydi. Mayli. O'z nomi bilan tungi klub. Boraveramiz. Faqat yodimi, iltimos. Bo'pti, ko'ramiz, Yasmin. Demak, xo'p, shunaqami? Unda kutaman. Kechqurun bo'shashingiz bilan menga telefon qiling, xo'p? Xo'p, gaplashamiz. Yes! Bo'lar ekan u, Yasmina. Oye. Cho'chib turding, bolam? Mehmoningiz ketdimi? Ha. Nega qorong'ida o'tiribsan? Degmay. Nimaga? Yoqish shart emas. Qorong'uda yashab, o'rganib qolganman. Yorug'lik meni adashtiradi. O kim edi, oyi? Eski tanishim. Nima? Sizdan yordam so'rab kelibdimi? Ha, shunaqa. Nima ishni boshlagansiz u? Bilmadim-ku. Ammo qadam bosishingiz qaltisga o'xshayapti. Samir, sen bilishing kerak bo'lmagan haqiqatlar bor. Bu meni shaxsiy ishim. Endi men siz hayotingizga kirib keldim. Shu paytgacha bo'lingiz yo'q edi. Demak, bundan keyin menga hisob berishingizga to'g'ri keladi. Tushunmadim. Qanaqa hisob?
Ay canım, ay ginem. Endi men sizga yosh bola emasman, oyi. Tushundingizmi? Otabek, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Osiyo kelmadimi? Yo'q, kelmadi. Qayerda ekan? Hamma joyini qaradim, yo'q. Qo'ng'iroq qilgandim, javob bermadi. Bora olmayman deb xabar jo'natibdi. Ha. Telefoni ham o'chiq. Qayerdan topsam kerak uni, ha? Yurxonaga maslahatli ish bor. Men bir joyga ketayotgandim. Ishing zarurmi? Yo, unchalik emas-u. Yangi hamkor yaxshi taklif beryapti. Maslahatlashishimiz kerak, yur. Yur. Bo'la qolsang-chi? Hozir. Voy. Ana. Hay. Hamma yo to'sib ketgan. Ey, tozalab o'tirishmaydi. Qo'p qo'ysa bo'ladi shuni. Ana. Farida? Keling. Nima qilyapsan? Tozalayapman, ko'rmayapsizmi? Meqira. Ishlashim kerak. Sen qo'y, lattani qo'y. O'zi bartaman. Sochiqni ber. Ishlaringiz bo'lsa, ishlayvering. Sochiqni menga ber. Bir de choy damlab kel, iltimos. Chanqab ketdim. Xo'p, hozir mana shu yerni artib oling. O'zim qilaman. Tushunmadim, siz tozalaysizmi? Farida, nima qildi menga? Bor. Mayli, o'zingiz bilasiz. Musirob ketaman, mayli? Ha, mayli. Xo'p. Bor. Jinursan. Qayerga ketdi hujjatlar? Yo, Farida ko'rib qoldimi ekan?